Aleksandr Tkachenko. Royal Hog biznes markazlari afzalliklarini ko'ring. Royal Hog asosi matritsali marketing bo'lib, 10 darajali turli bonuslarga ega. Lekin asos hali ham matritsa matrix marketing hisoblanadi. Yuqoridan chapdan o'ngga to'ldiriladi. Malakasiz esa perelif ishlayveradi. Taklifingiz yoki perelif bo'ldi. Agar bu katak it raqamingiz ostida bo'lsa, u sizga oylik daromad keltiradi. Qo'shimcha biznes joylarining foydasi nima? Bizda biznes joylarimiz ko'paygani sari maqomimiz ham oshib boradi. Masalan, aytaylik, bitta markaz Silver, 2 ta Gold, 3 ta Platina. Bu liniya va matritsadagi darajalarni oshiradi, biroq bu daromadga matritsa matematikasidek kuchli ta'sir qilmaydi. Xo'sh, aytaylik, ma'lum bir aylanmadan $100 miqdorida daromad topdingiz. Chizmalarim uchun uzr, rassom emasman, lekin tushuntirib berishga harakat qilaman. Bitta markaz bilan $100 va tegishli bonuslarni oldingiz. Endi sizda 3 ta biznes markazingiz bor deb hisoblaylik. Bunda sizning chap tomoningizda bitta markaz bo'ladi. Ikkilik matritsaning ikkinchi qatorida esa faqatgina 2 ta markaz joylashadi. Hammasi. Xo'sh, biz nimaga erishamiz? Bu yerda ro'yxatdan o'tishlar bor va biz deb faraz qilaylik. Biz ham xuddi shunday $100 ishlab topamiz. Shu sikl takrorlanadi. Biznes markazida $100 topamiz. Qo'shimcha 2 ta joyimiz borligi uchun 100 emas, $200 topamiz. Bu qanday bo'ladi? Chunki biz $100 ishlab topamiz. Mana bu biznes markazi. Ya'ni bu yerda bizda 100 ta bor. Va biz quyi biznes joylarda $100 ishlab topamiz. Xuddi shu narsa uchun. Ya'ni biz hech qanday farq qilmadik, lekin aynan 2 baravar ko'p pul topdik. Nima uchun bu sodir bo'lmoqda? Va nima uchun biz bu yerda 3 baravar ko'p emas, balki 2 baravar ko'p olamiz? Bizda 2 va uchish joylari bo'lgani uchun u chap va o'ng tomonda joylashgan. Butun tuzilma pastda 2 va 3 joy o'rtasida taqsimlanadi. Ya'ni tuzilma 2 va 3 biznes markazi ostida. Bu butun tuzilma esa to'liq 1-joy ostida joylashgan. Demak, ushbu tartibda 3 ta katakdan bitta biznes markaziga qaraganda ro'pparosa 2 baravar ko'p daromad olamiz. Bu yerdagi matematika menimcha aniq. Buni vizual ko'rish mumkin. Pastga tushsak, hisobni qo'shamiz. Masalan, mening 7 ta va xotinimning ham 7 ta biznes markazi bor. Biz shunday yo'lni tanladik. Yana bir qator bo'lsa, u shu yerda ochiladi. 7 ta biznes markazi bo'lganda barcha doiralarni chizmayman. Ya'ni bu 2 ta ostida yana 2 tadan bo'lib 4 ta bo'ladi. Biz juda chiroyli men chizaman. 7 biznes markazi profilimda shunaqa nima bo'lyapti ba'zilari bor. Biznes joylarimizning qo'shimcha qatlami. Endi o'sha $100 100 emas, 200 emas, $300 ga aylanmoqda. Bizda yana $100 bor, 3-marta yana $100 topamiz. Biznes joylarning bu qatlami bilan, ya'ni menimcha bu yerda asosan oson, ha. Ya'ni bittasi o'tdi va bizning hisoblarimiz bo'yicha xuddi shu aylanma o'tdi, lekin birinchi holda bitta biznes markazimiz bo'lganda biz akiga $100 ishlab topamiz. Agar bizda 3 ta biznes markaz bo'lsa, har oyda $200 ishlab topamiz, ya'ni har biridan $100 dan keladi.
Mening akkauntimdagidek 7 markazdan esa allaqachon $300 topamiz. Ayolim bilan ikkita hisobimiz bor va har birida 7 tadan biznes markazi mavjud. Shunda bizda 300 emas, balki jami $600 daromad bo'ladi. $600. Bu juda oddiy yoki hatto elementar matematika. Ha, bu kichik investitsiyalar, lekin bir xil harakatlar uchun, bir xil jamoa bilan, biznes joylari matritsasida bizdan pastdagi bir xil joylar soni bilan biz matritsada $600 ishlab topamiz. Boshqa birov esa $100 ishlab topadi. Bu eng muhim matematik hisob, eng muhim raqam, ko'rsatkich. Men tavsiya qilamanki, buning uchun biz kamida 3 ta biznes joyini olamiz. 7 dan yaxshiroq. Nima uchun? Chunki biz shunchaki 2 baravar, 3 baravar ko'payamiz. Va bu holda, masalan, mening holatimda bo'lgani kabi, biz jamoa tuzilishining bir xil hajmidan aniq 6 baravar ko'proq olamiz. Shuni bilish muhim, 15 daraja ochiladi. Agar bitta joy bo'lsa, 11 daraja mavjud. Agar bizda Platina 3 markaz 15 daraja ochamiz, matritsada 3 emas 10 ta ochiladi. Linear marketingda 3 darajali hamkorlar foydasidan 10% matching bonus beriladi. Bonuslarimiz bor va bundan tashqari, masalan, 2-6 ishlab topishimiz mumkin. Ha, chizmalar unchalik chiroyli emas, lekin asosiysi bu emas. Muhimi esa go'zallikda emas, balki raqamlar va matematikada ekanini tushundingiz deb o'ylayman. Shu harakat va jamoadan qancha topishingiz mumkin? Hamda odamlar $15 obunani har oy to'lashini tushunish lozim. Har oy bu pul keladi. Masalan, biz ma'lum bir hajmga yetdik va bizda ma'lum miqdordagi biznes joylari bor. Bizning hisob-kitobimizcha bitta kumush joy $100 olib kelsa, 7 va 7 jami 14 ta joyni hisobga olsak, shuncha miqdordagi mablag' kelib turaveradi. Bu yerda biz $600 olamiz, ya'ni farq 6 baravar. Va ko'p odamlar bu fikrni tushunishmaydi. Shuning uchun buni tushunish juda muhimdir. Hamkorlaringizga ham xuddi shu xabarni yetkazing, ya'ni mutlaqo bir xil harakatlar uchun siz ko'p marta ko'proq olishingiz mumkin.